Farzandingiz tanasini nuqsonlarsiz, har bir tana a'zosini aktiv tarzda rivojlanishini, har qanday dori-darmonlarsiz tabiiy tarzda davo topishini xohlasangiz, sizga baby massajini taklif etamiz. Baby massage hozirgi kunda yosh bolalarda juda ko'plab uchraydigan yuzdan oshiq turdagi turli xil kasalliklarga tabiiy ravishda davo bo'luvchi maskan hisoblanib, farzandingiz tana a'zolarini to'g'ri aktiv holatda o'sishiga yordam beradi. Baby massajda eng zamonaviy apparatlardan biri Zinda 18 ko'p tarmoqli davolash apparati ham mavjud bo'lib, ushbu apparat orqali gelmen terapiya, iglaterapiya muolajalari ham qilinadi. Baby massajda logo massaj, ya'ni duduqlanish ham davolanadi. Farzandingiz salomatligini xalqaro diplom va sertifikatga ega bo'lgan malakali massaj ustasi qo'liga topshiring. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Manzil esa Guliston shahri markazidan Yangi bozor tomonga yurganingizdagi 11-maktabga yetmasdan yo'lning chap qismida joylashgan.